Chempion Nodirbek Abdusattorovni aeroportda kutib olishga rasmiylardan hech kim kelmadi. Xabaringiz bor, joriy yilning 28-dekabr kuni o'zbekistonlik shaxmatchi Nodirbek Abdusattorov Polsha poytaxti Varshavada o'tkazilgan jahon chempionatida tezkor shaxmat bo'yicha eng yosh chempion bo'ldi. Uning o'yinini samolyotdan tomosha qilgan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Nodirbekni Mard o'g'lon davlat mukofoti va 2 xonali uy bilan taqdirladi. Ammo O'zbekiston rasmiylari dunyodagi eng yosh chempionni kutib olishni eplay olmadi. Gap shundaki, Nodirbek Abdusattorov 1 yanvardan 2 yanvarga o'tar kechasi Toshkentga qaytdi. Eng yosh chempionni kutib olishga esa na turizm va na sport vaziri, O'zbekiston shaxmat federatsiyasi raisi Aziz Abduhakimov, na boshqa rasmiylar chiqdi. Shaxmatchilarimizni turizm va sport vazirligi va O'zbekiston shaxmat federatsiyasi mas'ul xodimlari, keng sport jamoatchiligi shaxmatchilarining oila a'zolari va ommaviy axborot vositalari xodimlari tantanali ravishda kutib olishdi deya xabar bergan vazirlik o'zining rasmiy sahifasida. Ma'lumot uchun jahon chempionatining rapid yo'nalishi 17 yoshli Nodirbek Abdusattorov klassik shaxmat bo'yicha amaldagi jahon chempioni Norvegiyalik Magnus Carlsenni mag'lubiyatga uchratib, rapid yo'nalishda eng yosh jahon chempioniga aylandi. Musobaqa davomida Nodirbek AQSh, Rossiya, Armaniston kabi zamonamizning eng nomdor va yetakchi shaxmat ustalarini ham mag'lub etdi. Shu o'rinda O'zbekistonni katta-katta fan olimpiadalarida ulkan yutuqlarni qo'lga kiritgan nafaqat mamlakatda, balki jahonda tengsiz deb topilgan iqtidorli bolalarni, shuningdek sportning shaxmat kabi turlarida chempion bo'lganlarni kutib olishda shu ahvol bot-bot takrorlanadi. Vaholanki o'tgan yili Tokioda o'tkazilgan Olimpiada va Paralimpiya o'yinlari ishtirokchilarini kutib olish marosimida Senat raisidan tortib bosh vazirgacha turli darajadagi amaldorlar qatnashgandi.